Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugun 16 iyun bankda va bozorda dollar rubl kursini tanishtirib o'tamiz. Bugun markaziy bankda 100 dollarimiz 1 million 96 ming so'm, milliy bankda sotib olish 1 million 95 ming so'm, sotish esa 1 million 101 ming so'm. Bugun 100 yevromiz markaziy bankda 1 million 150 ming so'm, milliy bankda sotib olish 1 million 145 ming so'm, sotish esa 1 million 225 ming so'm. Bugun markaziy bankda 1000 rublimiz 193 ming so'm, milliy bankda sotib olish 135 ming so'm, sotish esa 196 ming so'm. Qozog'iston tangasi markaziy bankda 24 ming so'm, milliy bankda sotib olish 12 ming so'm, sotish esa 30 ming so'm. Bugun bozorda 100 dollarimiz 1 million 95 ming so'm, sotish esa 1 million 105 ming so'm. Bugun bozorda 1000 rublimiz 175 ming so'm, sotish esa 185 ming so'm. Qozog'iston tangasi 24 ming so'm, sotish esa 26 ming so'm. Bu O'zbekiston vaqti bilan soat 9:00 holatiga ko'ra edi. Siz videoni ko'rayotgan paytingizda valyuta kurslari o'zgargan bo'lishi mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' va salomat bo'linglar.